Was ist das? Das ist beim Scherz dort Karriere denkt, wenn man schon alle Bonn leben hat. Schon, Alter, ich mach's ab, ne? Geht ja was. Und ich arbeite von dort. Zuge, Jumle, wir sind schon noch vorne. Ach. So siehst du, dann ist er ruhig. Man. Andi, ja, man war da. Department Store'a geldik. Bu yerde aylanıp, ovqatlanıp, keyin başka manzilge yol alamız. Hazır kim doganiga geldik. Artık kim nazarda assortiment ko'rmaganmi bu Koreyadan? Turib, oyoqqa bitadi, nasadan kiyishga. Mana nasada Laura Piano. Laura Piano. Какой Laura? Shuna kelsa bo'ldi уже. Koreyani yaxshi taraf, agar sizda pul ko'p bo'lsa, hayot juda ham zo'r bo'ladi. Agar sizda pul bo'lmasa, demak o'sha pulni ishlab topish kerak, keyin hayot zo'r bo'ladi. Sherzodbek bir oyda Koreyada o'rtacha necha pul ishlab topasiz? Turgan mahallami yo'qmi? Tashqaridan. Ha. Endi o'qish davomida, o'qish davomida o'rtacha bir hafta davomida 3 kun o'qish bo'ladi agar talaba bo'lsangiz, 3 kun bo'lsa, qolgan hafta 3 kundan ish bo'ladi deyilmaydi. Yo'q, bu yo'q, 1,5 ming atrofida bemalol ishlab bo'ladi. 1,5 ming dollar. Nasodlaringiz bilan. Nasodlardan tashqari emas. Nasodlar, salaf, 1,5 ming topsa bo'ladi. Endi agar nashnoy ishsam topsangiz yaxshi agar. O'qishda qiynalib qolmaymiz. Az. Bugun kelgan bo'lsa, o'qish tanlashmak kerak. O'qish tanlash kerak. Baribir bugun kelgan bo'lsangiz, ishlashga majbur sababi life living expense bo'ladi. To'g'ri. Mana nasod bo'ladi, mol. Yashash transportlari, rent, ijara, ish, kiyinish, hayot uchun, hayot uchun yashash. Baribir ishlash kerak. O'zingiz o'zingiz qoplashingiz kerak. Kontrakt bor. Biroz mustaqil hayot zo'r. Sizdan qo'shilish kerak. Islom, Koreyaga kelganingiz qancha bo'lgan? Qaranglar, bitta sizlarga sirni ochaman, meni vizam yo'qdi, legal yuraman, taxminan 3 yil o'qib, ballim yetishmay chiqib ketganman, shu bilan 2 yildan beri nelegal ekanman. Endi ko'proq foyda tomoni hech narsaga to'lov qilmayman, men o'qishim faqat uyda to'lov bor, даже mashinam ham yo'q, olmayman, minsa bo'laveradi, lekin o'zim yoqmaydi. Ishlab kelib bor pulimni o'zim uchun yoki O'zbekistonga chiqarish uchun ishlataman. Shu maza tomoni shu. Viza borlar qiynalar, qo'qim to'la, sug'urta to'la, anona to'la, manona to'la zerikadi. Nelegallikda masalan buni o'ziga yarasha biroz xavflilik taraflari bo'ladi. Qanaqa bu xavfli yoki xavfsiz shunaqa tomonlar. Endi men sizlarga bitta narsa aytib beraman, yana bitta. Uni farqi nelegal bo'lasizmi, legal bo'lasizmi? Menimcha qizig'i yo'q, chunki legal bolalar ham ushlanib ketib qolganlari ham bor. Aniq javob beraman, ko'rganman. U bular bor. Legal, nelegallar 8 yil, 10 yildan beri yurgan bolalar ham bor. Unisi ham bor. Legal bo'lib ushlanib ketib qolsangiz ham bo'laveradi. Qizig'i yo'q, balki. Lekin umuman olganda nelegal yursa foydaliroq deb o'ylasam kerak. Xavfsizroq ama nelegal masalan, endi student bo'lib yurish umuman absolyut xavfsiz. Lekin nelegal bo'lib yurish ham unaqa ko'chalarda ushlab olish deyarli unaqa holatlar yo'q. Ha, unaqa narsalar yo'q. Misol uchun bitta yana misol keltiraman. Xo'p, aytaylik, men ana pochta ishi bor, shunaqa ish bor. Men chiqmaymanda. Misol uchun legallar pul kerak deb turib, shunaqa ishlarga chiqishim mumkin.
o'shda ko'p shovoladigan joylar bo'ladi. Shunga nelegallarga qaysi tomondan peshanasini yaltiragan va bo'lsa, ancha ko'p yurish mumkin. 8 yil, 10 yil, 20 yil qizilroq yo'q, unlimited visa cheksiz. Nelegal bo'lib yurgan holda oyiga o'rtacha qancha topasiz? Ну, айтали haftasiga endi har oy bir xil bo'lavermaydi. Айтали kamida 2 million topsam kerak. Kamida 2 million. 2 million va 1600-1700 dollar atrofida shunaqa. O'ta kam bo'lsa, ish bo'lmasa, haftada 3 kun ishlasam, 4 kun ishlasam. Eng kam holatlari shunaqa bo'ladi. Shunaqa bo'ladi. Undan ko'pi 3.5 atrofida bo'ladi. Demak, kam 800 dollar bo'lsa kerak. Tushunarli. Rahmat sizga. Sağ olasın. Ne yapıyor? Hoşçakalın. Şey, yogi, pizza panın kagedo istiyor. Pizza yapıyor. Valla pizza yiyemiz de geldim. Çünkü pizza bağırı çay top olma geldim. Çünkü tek arayışından sonra gördüm. Bu yerde yol uzak gerekli yer. Karis cha mantla bor ekan bu yoqda. Endi bularni ko'pida go'sht bo'lgani uchun bizga to'g'ri kelmaydi. Bor ekan. Yo, beda pizza yo'q edi. Pizza yeyish uchun tashqariga chiqishimiz kerak. Niyasayo. Pizza buyurtma qilgandek, mana pizza keldi. Pizzani donasi 9000 bo'n ekan. Pizza bu cheeselik, ya'ni pishloqli pizza. Odatda 1 oyda 100-200 dollar kamida. Kamida. Bu yog'i 300-400 yechishga qarab ketaveradi. Bir kishi uchun. Dengiz bo'yiga yetib keldik. Tushib bir cho'milib bersak bo'ladi. Bu yer nomi Songdo Beach deyiladi, ya'ni Songdo sohili. Bu yer ham Pusan shahrida. Eng katta sohillardan biri. Bugun kun juda issiq. Sohil bo'yida ham odamlar juda ko'p. Karislar endi introvertligi, ya'ni chiqishuvchan masligi haqida ham ozgina. Karislar chiqishuvchan masligi ham, misol uchun hozir uchta bozor tukitdi, hello dedi. Bu ham qaragani ham yo'q. Lekin hozir borib tantasi bilan gaplashib ko'rishimiz mumkin. Shunaqa, endi hamma karislar ham shunaqa emas. Ko'p karisa 70-80% meni fikrimcha xarakteri shunaqa. Siz birinchi gap boshlamasangiz, ular umuman siz bilan gap boshlamaydi. Shunaqa. Xarakteri odam og'iroq bo'ladi ko'p. Shunga ham karis bolalar bilan yoki qizlar bilan do'st orttirish juda qiyin.
gaplar. Bu yoqda haykal bor ekan. Chiqsa bo'ladi shu. Aha, bo'ladi. Ko'rinishi hurmatli do'stlar, bu bolani ko'rinishi 1 dan 10 gacha baho beringlar. Necha kommentariyaga iltimos qoldirib ketdinglar shuni. Bu bolani o'zi ham ko'radi. Men baho bersam endi past, baland, endi noxolis berib qo'yishim mumkin. O'zingizlar baho beringlar tanaga. 1 dan 10 gacha. Yozib ketaverasizlar. Necha oy shug'ullangansiz? 9 oydan beri chiqaman. Oxirgi izetda 3 oy ichi dieta, protein, noqa narsalar. Dietada hozir hospitalga keldim. Ya, dietada qanaqa kilokaloriya hisoblab yish? Bugun bitta pitsaniyadan bir kun yoqatim yeb qo'ydim. Ya? Kelar hayot. Yaxshi. Menga qarang-chi. Nima arman? Yaxshi. Ya, men. Alo. Opt. Yaxshi. Sizga baho berishadi kommentda. Video chiqqanda kommentini ko'rib turing harorat. Yaxshi. Bu yerda mana chet elliklar ham ko'p ekan. Yaqinda manzarali chiroyli joylarga faqat karislar emas, chet elliklar ham tabiiyki ko'rgani keladi. Menga esa dengiz juda yoqadi. Xususan shahri dengiz bo'yida joylashgan uchun bunaqa sohil bo'yida bunaqa beachlar, ya'ni plyajlar tashkil qilingan joylar juda ko'p. Bu ham eng mashhurlardan biri. Ha, chiqadigan joymi? Zina. Zinaga o'xshaydi. Videoga yakun yasashga majburman. Yoqqan bo'lsa like bosib qo'yinglar. Barchalarga kattakon rahmat. Tez orada ko'rishamiz.